Bozorning katta kastiri Muhiddin polvon jo'natyapti. Shu Muhiddinjonning ham umrlari uzoq bo'lsin, yo'llari doim bexatar bo'lsin, ishlariga Alloh baraka bersin. Shu yigit ham to'y qilsin. Shunday to'ylarda shu farzandi shu ukamga ataylagan bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Bu 100 so'm mana kassada. O'rtoqlar, Shodmon polvonning ustida 300 so'm pul bergan. 4 yashar qizi bor. Kim kelsa kelsin. O'rtoqlar, mana Sodiq farzand kelibdi. Farzand talab ekan. Shu ukamga ham Allohning xazinasidan o'g'ildir, qizdir farzand bersin. Rozi bo'lsa 4 ta o'g'il berib, shunday to'ylarni boshingiz to'ydan arimasin. Doim doim shunday. Hello! Hello! O'rtoqlar, mana Fayzulla akaning farzandlari Rossiyada ekan Javlonbek, Azambek, Jamshidbek, shu yigitlar bizga bir duo qilsin debdi Hoji bobo. Shu pulni yubordi 1000 somon. Shu yigitlarning umrlari uzoq bo'lsin. Topganni to'yga buyursin. Allohim doim buyursin. Allohim doim hamrohi bo'lsin. Boshi toshdan bo'lsin. Nasib bo'lsa shunday to'ylar qilib, shu Hoji boboyev bo'laklarning hammasini chaqirib yurishlik shu akamga ham atoylagan bo'lsin. Obla. Yangiobodda Shodmon polvonni Shukrlar kutib turibdi. Hayırla, polvon. Man namet aka duo namet man faqat bu yerda. O'rtoqlar, mana Uzoqjonning do'sti Kamoljon kelibdi. Shu Kamolning ham umrlari uzoq bo'lsin. Qo'shqani bilan qo'shsa qarisin. Shu do'stiday to'y berishdi. Shu ukamga ham ataylasin. Allohu akbar. O'rtoqlar, mashinazatsiyadan Abdujabbor Hoji bobo mana 100 tomon yuboryapti. O'zi 90 da bo'ldi. Lekin olishdan qolmaydi. Shu akam yeldi yeyib to'y ham berdi. Endi yana bitta nevarasi bor ekan. Shu akamga ham bir shu nevaraga ham bir to'y berayin deb, yel bir duo bersin deb. Nasib bo'lsa shu to'ylarga yetkazsin. Umrlari uzoq bo'lsin. Yangam bilan qo'shsa qarasin. Kamolboyning ham yaxshiligini doim ko'rib yursin. Shu nevaraga akam yanagi yil shunday to'ylar qilib berishni Alloh tayinlasin. Akamga Orqaga, orqaga. O'rtoqlar, mana Bunyod polvon keldi mana. Men ham dedi yelga Navro'zda shunday bir to'y bermoqchiman. Yel duo bersa, men ham shunday to'y qilayin deyapti. Alloh niyatingizdan ziyoda qilsin. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Qo'shganlaringizdan qo'shsa qarib, nasib bo'lsa 21-22 mart kunlari sizga shunday to'y qilishni ataylasin. Allohu akbar. Bo'yningizga ketdi. O'rtoqlar, mana Yusufjon ketdi. Bu ham qiziqayapti, men ham bir to'y qilayin deydi. Yel bir duo bersin deyapti. Shu kamga ham bir duo beringlar. Nasib bo'lsa kelgusi yil shunday to'y qilishni ataylasin. Qo'shgani bilan qo'shsa qarib, boshingiz doim to'ydan arimasin. Allohu akbar. Halol. Halol. Chista, chista. Mashinazatsiyadan Adnun magazinchi jo'natyapti. Shu Adnun magazinchining ham topganini to'yga buyursin. Qo'shgani bilan qo'shsa qarisin. Magazinga klienti ko'p.